إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, yaxshimisizlarmi? Barchangizga xayrli kun. Mana bugun safarimning 70-kunini ham boshlab oldim. Hozir esa mana bu заправка ga keluvdim. Bu yerda ham свет yo'q ekan, ana powerbanklarimizni zaryadga qo'yish maqsadida. Kirsam, свет yo'q ekan. Endi дальше yuramiz. Bu yoqqa qarab. Ana shunaqa gaplar bizda. كمي ليلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعة. Mana do'stlar, men Ikryani degan qishloqqa yetib keldim. Bu yerda mana bu magazinga kirib, ozgina продукт topib chiqdim. Hozir bitta choyni ichib, Xudo xohlasa, yana yo'lda bu yoqqa qarab davom etamiz inshaalloh. مداعي حبنا دع الروح ثم الطريح تعلق بأهل الهدى وقل للعاذل استريح. أمان الله أمان الله كمي ليلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله. ولي قلب من حبكم على بابكما بريح. ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يصيح. ألا يا رسول الكريم عليك صلاة صحيح. وشوقي لكم انقضى وحبي لكم بريح. أمان الله أمان الله كمي ليلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله. وكم لاماني لائمون وما بي سلوي فريح. أما ترحم باكيا إذا ضحك المنشريح. فيا سعد من حبكم ففي العاقبة قد ربيح. ترنم بذكر النبي وغرد به ثم صيح. أمان الله أمان الله كمي ليلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله. ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يليح. وصلي على المصطفى ختامي ومن به فتيح. ألا يا نبي Assalomu alaykum, barchaga xayrli kech. Mana bugun safarimning 71-kuni. Men esa Dog'iston Respublikasiga kirib keldim. Hozir mana kiraverishdaman. Заправка ni oldi. Bu yerda esa bu Lamborghini mashinasi turibdi. Nomerlari ham o'ziga yarashgan. Ana shunaqa gaplar. Bugun internet yo'q joylardan o'tib oldim. أمان الله كمي ليلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Mana bugun safarimning 73-kuni. Men esa hozir mana bu joyga keldim. Haddi bu Dog'iston bilan Chechenistonni o'rtasidagi post bor ekan. Post gaymi, post bor ekan. O'shandan o'tyaptim. 10 kun ichidami shunaqada. Registratsiya qilishing kerak deyishuvdi. O'shanga so'rayinchi, bu yerdan конкретно qilayinchi deb keldim hozir ana bu yerga. Обед da ekan, o'shani kutib o'tiribman. Bizda soat hozir 1:30, soat 2da keladi dedi. O'shani kutib o'tiribman. Mana shunaqa gaplar. Kunni ham yakunlab oldik. Xudo xohlasa, Grozniga oz qoldi ekan. Bu taraf Dog'iston, bu taraf esa Checheniston. Oz qoldi, ertaga mana shu vaqtda inshaalloh Chechenistonda bo'lamiz. Mana bu esa O'zbekiston. Bu taraf Dog'iston, bu taraf Checheniston, bu yerda esa O'zbekiston. Mana shunaqa gaplar bizda. أمان الله كمي ليلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun safarimning 74-kuni. Nihoyat men Checheniston Respublikasiga kirib keldim ichkarisiga. Buni qaranglar. Manzarani chiroyliligini. Bu hali ham shaharning ichi emas. Shunchaki kiraverishi. Kiraverishi shunaqa chiroyli bo'lsa, hali shaharda o'zi qanaqa ekan? Ko'ramiz ertaga inshaalloh. Shaboda havo yaxshi, zo'r quyosh botyapti. O'zbekistonda soat 19:22, bu yerda soat 17:22. رسول الله أمان الله أمان الله كمي ليلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun safarimning 75-kunini ham boshladim. Men esa hozir Chechenistonning Borazdinovka degan qishlog'idaman. Mana shunaqa chiroyli qishloqda safar boshlandi. Kecha shu yerda qoluvdim. Bu yerda soat 7, o'zimizda O'zbekistonda soat 9. 2 soat farq qiladi. رسول الله أمان الله أمان الله كمي ليلى إيمان الله أمان الله أمان الله شفاعتي يا رسول الله.